qilishim kerak. Xo'sh, doktor, sen bilasan nima qilishni. Men seni tushundim. Yer la'nati, bu yana nimasi bo'ldi? Men hech narsani ko'rmayapman, hech narsani ko'rmayapman. Men kemani boshqara olmayapman, hech narsani ko'rmayapman. Lab yuragimga to'kildi. Yana shu yerdan sariq mashka, yo'qol, ko'zimga ko'rinma. Yursin, biz hozir borib urilamiz. Wow. Qurbaqajon, biz bu yerdan tezroq ketishimiz kerak. Nimalar deyapsan? Qayerga ketamiz? Tushuntirishga ortiqcha vaqt yo'q. Tezroq chiq. Bo'ldi, bo'ldi, tushundim. Tezroq ichkariga kir, tasqaralar kelishyapti. Endi nima qilamiz? Tezroq bo'l, bu yerdan bizni olib ket. Men uchishga harakat qilyapman. Tezroq bo'l. Tezroq ko'taril. Ye padariga la'nat! Tezroq bizga bir g'oya kerak. Hali bilmasam boshladik. Menda bir g'oya bor. Shunchaki bir nechta knopkalarni bos. Biz bu yerdan chiqib ketamiz. Ey, senga gap yo'q. Yo tavba, men uddaladim. Qattiqroq ushlanglar. Nahotki biz yerga qaytyapmiz? Qurbaqajon, sen qatori.